Assalomu alaykum aziz dostlar. Barcha Qozog'iston Respublikasida yurgan tuzqonlarimiz, ağaylarimiz, dostlarimiz, Qoraqalpoq Estrada yulduzlari Lepes Nurqasim hamda Madjo, qala berse Madyar Bekpolatovning Avulni sog'indim atli konsertine barchangizni bir etib qolamiz. Konsertlerimiz Jaloviyzin qalasında, qala berse Aqtau qalasında, Beyneu qalasında және де Алматы қаласында болып өтеді. Барша ағайын туысқандарымызды, достарымызды Лепес Маджо һәмде Мадияр Бекболаттың ауылды сағындым атлы концертіне рахмет. Мархамат күтеміз достар. Барша Қазақстандағы ауылдастарымызды, достарымызды Қарғалпақ эстрада жұлдыздарының концертіне рахмет қаламыз. Мархамат. Құда қаласа концерт зор болады деген үміттеміз. Barcha Qozog'istondagi do'stlarimizni hozirga murojaat etamiz. Hurmatli zamonlar, Xudo xolisi Qozog'iston shahrida konsertni ko'rayotganingizda sizni kutamiz. Barcha do'stlarni zamonlarimizdan kutib. Barchangizni konsertga murojaat etamiz.